Allah Subhanahu wa Taala Kur'an-ı Kerim'de <laughs> Hudil Afwa, ey Muhammed Aleyhisselam keçirimliğini üşleyin. Keçirişliğini üşleyin diyor. Ve mur bil urf ve a'rid anil cahilin. Cahil adamlardan yüz çevir diyor. Hazır mesela vesailul ilan dedi mi ana bu ammavi ahbarat ana ular endi WhatsApp, Telegram şunga o'xshagan opa-singil qavm qarindoshlar o'sha. Şey. shunda mana şey bir, bu narsa chiqib qolgandan keyin odamlar bir biri bilan urushishlari ham ko'payib qoldida grupпа larni ochib olib narigi odamlar nima qilishyapti so'kyapti yoki ba'zi bir birodarlar bilan gaplashib turib mana uni ertamangacha ham gaplashib churyapti mana bu unday ekan ana u bunday ekan deb gunohmi gunoh emasmi bu faqat gunoh bu faqat gunoh shariatimizda qoida bor yozib olsanglar ham mayli shariatimizda qoida bor Fakat büyük adamlar keçirdi. Fakat yine büyük insanlar keçirdi. Kiçkine adamlar keçirmeydi. Hesraf bugün adamlar keçirişti bilmeydi. Kette adamlar keçirdi. İnsanlık kettelik onu boyu da yine de temizlik, azgınlık, yaş demez. İnsanlık kettelik yine de şeriatımızda yeterdi. İnsanlık keçirimliydi. aka ukasi bilan gaplashmaydigan odamlar bor ekan hayotda akasi ukasi bitta qorndan kimdir ertaroq kimdir kechroq tushib qolgan gaplashmaydi ekan opa singillar gaplashmaydi ekan qo'shnilar gaplashmaydi ekan jo'ralarni ichida ba'zi bir jo'ralar bir birlari bilan gaplashmaydi ekan masjidlarni jamoatlarni qavmlarni ichida ba'zisi ba'zisi bilan gaplashmaydi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ayet La yahillu limri'in <laughs> muslimi an yahjura akahu fawqa salasa. Müslüman insan biraderini üç günden artık gəpirməy qoyışlığı, yüzünü öğürüb təskər qarab keçişliği umuman mümkün emas günden 3 gündən aşıq biraderiga, birovga, gel bolub ham bizni shariatimizda mo'min musulmonlarda umuman mumkin emas deyapti payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shuning e uchun e, birodarlar mana bu kechirimli degan narsani biz hayotimizga kirgizishimiz kerakda ba'zi bir odamlar borda biz hadisni boshida ya'ni so'zimizni boshida aytdikku uni tuproq yaxshi yerdan olingan deb o'sha hadisni aytib bermoqchiman abu muso al ashariy roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi <laughs> payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alloh subhanava taolo odam alayhissalomni yerni tuprog'idan yaratdi dedi yerni tuprog'idandegani hovuchlab siqimlab olib kelingan tuproqdan insonni odamni yaratdi dedi buni hammamiz bilamiz ana shu tuproq bir yerdan olinmagan olinmagani dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tuproqni rangi qizil oq ok, qora edi dedi bu birinchisi tuproqni birinchisi nima bo'ldi ranglari bo'ldi oq qizil yoki qora odamlarni qarasangiz shunday va bundan boshqa ham eng ajrab turadiganlari shunday ba'zi bir odamlar juda ranglari oq bo'ladi ba'zi ba'zibirlar mana bu afrikada yashaydigan odamlar rangi qora bo'ladi ba'zilarni rangi qizil tashqi ko'rinishi körünüşü. ichki ko'rinishini ham aytyapti o'sha tuproqda sahl deyapti ba'zilari yengil odamlar bor hayotda ko'rgansizlarda shunaqa odamlar gaplashsang yana gaplashging keladida suhbatlashsangiz yana suhbatlashgingiz keladi abu bakr siddiq roziyallohu anhu shunday bo'lgan ulfat mavzusida aytiladi inshaalloh har darsimizda bitta shuni aytib qo'yamiz deb aytib e, <coughs> o'tib kelyaptima eng ulfatligi kuchli bo'lgan sahobalardan bo'lgan ya'ni sahl degani hamma bilan til topishadi deydi bizlada de shundaymi hamma odamlar bilan til topishadi sahl layyin layinhobisni khabis to'g'ri tarjimasi endi iflos deganda de, yaxshi emas de nafsi buzuq odam ajratadi odamlarni ajratadi tanlab gaplashadi qolganlar bilan gaplashmaydi o'sha tuproqlarni ichida g'amgin tashvish bo'lib yashaydigan insonlar ham bor dedi bizni dinimizda nima uchun bu hadisda bunday kelyapti desa bizni dinimiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarmen manabu dunyoga kelganligimni sababi güzel bugün hulklarını yine yani de mükemmel kılıçlık için geldim dedi. Şimdi yani de biz hazır bana yani o hadisi karab durup, ben gamgin degen tuprağdan alınıp ben şekillik, ben yakşı masrağı cahiden alınıp ben şekillik degen güman bop kamaş gerek bizde. Yani bizde bol adıken dersi şunu da de yapalım gerek ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hadiste ayet yapabilirim. Hulklarını ben güzel kılıç için yönettim diye Kanday kılıp değil mi? Ben ki saval vereyim anda. Kanday kılıp adamlar özünün başkalarına yapıp kaçadı. Kanday kılıp gepleşmeydi adamlar bak. Neme sebepten keçirmeydi. Neme sebepten kavakını salıp başka adamlarını sürerdi. Bugün onu bilen, erteki onu bilen, ondan ki nereye adam bilen. Ben ispatlı mahçeydi, ben körsetli mahçe bu adam. Özünü demezsin körsetli mahçe. Allah da Allah kulağını kerimde ve inneke len tegbulugal cibel. Hey insan diyor. Tağ düstüge çıkıp getirmeysen diyor. yerni o'yib yerga kirib ketolmaysan deyapti kichkina odamsan deyapti alloh taolo ba'zi bir odamlar shunday boshqa odam kelib kechirim so'rasa ham unamaydi to'rtta beshta odam bu yoqdan to'rtta beshta odam bu yoqdan keling yarashinglar do'st bo'liglar jo'rani ichida bo'lib qoladi aka uka qarindoshni ichida bo'ladi uchrashtirib ko'rishtirib gaplashtirai desa yo'q men kechirmayman deydi mana unday bo'lmas kerak bu nimani isbotlamoqchi <laughs> nimani ko'rsatmoqchi bu odam Men yaman man deyim Men yaman man deyim Başka adamlar keçirmesin ki bana şunu deyip olay. Çünkü hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayet ediler. İnne abgadal halkı ilallah aleddül Allah subhanahu ve ta'ala en yaman kör edilen insanlar başka insanlar bilen uruşkandan kegin her günü künden künge uruşşını rüvajlantırıp bu yani. Şiddetleştirip, beddarlaştırıp, özgü kıyınlaştırıp bu yani. Keçirmezden keçirimde yollarını istemezsen uruştu yollarını istep Ana şu keçirimlik çıkmak, yandan ki arkasından kök meseleler çıkarttı. Gıybet kılıçlık o şehirden çıkar. O adam hakkında söz açılıp kaladı. Yemse ne deydi bu? Yamallaydı. Özü undaydı, özü bundaydı deydi. Çakımçılık çıkardı. Yaman körüşlük çıkardı. Mumun Müslümanlar da ortası gibi. şehirden çıkardı halas. Şunun için Allah Subhanehu ve ta'ala. Ve a'rid anil cahilin. johillardan yuz o'giring kechirimlini oling deyapti de mana endi boyagi berilgan savolimiz bo'ladigan bo'lsa o'zimizda biz kim bilandir urushdik a ko'r olmadik hasad qildik oxiri aylanib borib haligi odam bilan gaplashmaydigan bo'ldik mana uni to'xtataylik gaplashmaydigan bo'lishlik degan narsani to'xtataylik katta odam bo'laylik yani ulamolarimiz aytishadi alloh subhanava taoloni huzurida inson kattaar ekan alloh subhanava taoloni huzurida inson kichkinayar ekan insonni kattayishligi shariatda amallarni bajarish bilan bo'ladi o'zini nafsiga yoqmasa ham kechir deyaptimi o'sha odamni yani yaxshi ko'rishligi shart emas anaui qoidani biz bilib olaylik yaxshi ko'rmang uni jo'ra bo'lmang u bilan aka uka qavm qarindosh bo'lmang yaxshi ko'rishlik shart emas ammo kechiring Kalpten yahşi görür Whatsapp, telefon, uyak uyak, salgı salam şartmaz. Lakin yaman görüşlük mümkünmez. Yaman görüşlük dememez, bizi şeriatımızda mümkünmez ki. İnsanlık kalbi koşacağından körüne. Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَل۪يمٌۜ Diyerek. Ey insanlar! Sizlerin başını geçtiğinde bir gün keledi, tabi ki mal mülkiyeler, qilgan kasb hunaringlar orttirgan farzandinglar foyda bermaydi illa man bi qalbin salim mana bu yerin salim degan salomat qalb qaysi inson mana bu joyini poklab qalbini pok qilib alloh olloh va taoloni huzuriga borar ekan ana o'sha inson jannatga to'g'ri kirib ketadi deyapti buni misoli masalan misol uchun aytamiz xolos haligi supermarketlarga kirsangiz tovar olgandan keyin hammasini burchagida boyagi shriftlari bo'ladi kodlari bo'ladi uni kompyuter taniydi uni bitta o'tkazadi narxi kompyuter ekrandan chiqadi o'tkazib beradi o'tkazib beradi hammasida ovoz chiqadi o'tkazayotganda qiyomat ham shunga o'xshar ekanda bandani olib kelib turib alloh subhana taolo qalbiga qaraydi buni qalbida nima bor ekan deb agar hozir bizlarni qalblarimiz ochilib qolsa hamma bir biri bilan gaplashmaydi ketadi iya subhanalloh deydi yaxshiyamki alloh taolo bekitib qo'ygan qalbni kaliti alloh taoloni qo'lida hatto bizni hisob kitobimizni yozadigan farishtalarga alloh subhanaa taolo ruxsat bermagan yoq bu yog'imiz bilish mumkin hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam inna shayton sizlarni qon tomiringlarda yuradi deyapti shayton qon tomirda yuradi deyapti qonda yurishi mumkin shayton qalbni ichini olloh subhanauva taolo berkitib qo'ygan ana o'sha qalbda kechirmaydigan narsasi bo'ladigan bo'lsa u qalb kasal qalb deyiladi va qiyomat de kunida kasal qalb borsa alloh subhanau taolo nima qilmaydi yo'q deydi jannatga kirgizmaydi chunki olloh subhanaa taolo shart qo'yib qo'ydi insonni mol dunyosi bola chaqasi o'sha kunda qiyomat foyda bermaydi qaysi inson salomat qalb bilan borgan bo'lsa o'sha şey insonga insongaa foyda beradi deyapti birovni kechira olmayapsizmi qalbingiz salomat emas tushunarlimi birov bilan teskari bo'lib gaplashmasdan yuribsizmi salomat emas qalb kechirish kerak vel afine anin nas deyipti Allah Teala insanlarını keçiradigallar deyipti vallahu yuhibbul muhsinin Allah Teala o şende muhsin ihsan göğü bugün insanlarını yaşı görüldü deyipti ne mi üçün keçirmeyemiz mi? Aşkın sabahı kızık değil mi? Keçirmeyemiz de biz keçirsek sabah bulan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennetli ve adakili yaptı namaz okuyumuz mu? okuyumuz rozu tutamız ihsan kılamız falan çıpsan çıpsan ama keçirmeyemiz deydi içi de özgü lekin ana <laughs> e, bu insonlarni kechirishlikka biz harakat qilishligimiz kerak abu Bakr siddiq roziyallohu anhuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni kimisi bo'ladi bu kishi eng yaqin do'stlar. ahli sunna al jamoani e'tiqodida abu Bakr siddiq roziyallohu anhu payg'ambarlardan keyingi eng afzal inson eng afzal inson mana shuni e'tiqod qilmasa shealarga o'xshab qoladi yoki buzuq e'tiqodga o'xshaydi abu bakir siddiq roziyallohu anhuni biz xutbalarda ham aytib o'tamiz ani siddiq faruq vasiddiqdan maqsad abu bakir payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar ma ahadun biror insonni men da'vat qilgan bo'lsam o'ylanmadi o'ylandi illo abu bakir o'ylanmadi degan da'vat qilishimga islom kirdi degan isro val meroj voqeasini ham birinchi bo'lib tasdiqlagan abu bakr siddiq roziyallohu anhu o'sha kuni abu bakr siddiq degan laqabni olgan boy bo'lgan pullari ko'p bo'lgan va abu bakr roziyallohu anhu bilasizlar oldingi darslarda ham aytildi bilol ibn rabah roziyallohu anhuni sotib olgan bu bittasi xolos va bir nechta o'shanday qullarni sotib olgan undan tashqari qulmas bo'lgan insonlarga abu bakr roziyallohu anhu <laughs> hayotda yashab turgan paytlarida yordam berar ekan oyma oy pul berib turar ekan mana xurmo olasiz un olasiz choy olasiz deb bizni zamonga o'xshab ana shu yordam berib turadigan insonlarni ichida de mistoh degan sahoba bo'lgan mistoh roziyallohu anhu mistoh roziyallohu anhuni <laughs> hammani hamma insonlarga ham bir sinovlar kelib qoladida hayotda alloh va taolo har xil ularga sinovlar beradi <laughs> abu bakr roziyallohu anhuga kelgan sinovlarni biri bir eslab ko'raylikmi qaysi sinov kim ayta oladi yaxshi yana oisha onamiz mana şu vakıya. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı kime ayalı? Ha, Abu Bakir Sıddık razıyallahu anh'ın kızı kime ayalı? Hayır. Bizki kim? Mumunların anası. En nebiyyü awla bil mu'minini min enfusihim ve ezvâcuhu ummahâtuhum derdi. Peygamberinin ayalları mumunların anaları Sıddık'ın kızı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağlı mo'minlarni onasi zinokor deb tuhmat qilindi biz odamlar ba'zi paytda xafa bo'lib ketadida meni qizim unday deb qo'yibdiyu kelinimni bunday deb qo'yibdiyu deb savol paydo bo'ladi hijolat bo'lmang payg'ambarni ayoli sallallohu alayhi vasallam abu bakr siddiqni qizini o'sha zamondagi buzuq odamlar buzuq odamlar hamma zamonda bo'ladi o'sha zamondagi niyati buzilgan odamlar zinokor degan unday odamlar hozir ham bor anavu e'tiqodni shiya deydi shu gapni tarqatib yurganlarni ichiga mistoh kirib qoladi mistohga abu bakr roziyallohu anhu oyma oy yordam berib turadi olloh subhanava taolo abu bakir roziyallohu anhuga oyat tushiradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam orqali nima uchun bu yordamini to'xtatdi deydi uni kechirsin yardım verişliğini devam ettirsin dedi. Peygamber de ayalını, özünü, kızını mistah gelip zinakar diyordu. Abu Bakir raziyallahu anh'ın gibi Allah subhanahu wa ta'la ayet şurdu. Ben keçirdim dedi derrabu. Ben mistahını keçirip taşladım dedi. Abu Bakir Sıddık raziyallahu anh'ın ayet yine kendi bizde e, saval tuğuladı. Bazı bir payette. Ama yani o ayet bir insan geçiş yedi. Kogen insanlar bana şu ayetleri kılış gerek. Kıyamat geçip olup amel kılıp devam ettirip geçişlik gerek. bir sabab tufayli ibrat olinmaydi lafsni oyatni umumiyligi qiyomatgacha hamma mo'min musulmonlarga dalolat qiladi degan bizni shariatimizda shunday umumiy qoida bor alam